Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Legenda degan mashina kelib qoldi mana yonimga. Nexa 1, yili necha oka? 97. 1997. Begi sendan ham katta ekan bu. Akadigim men boshdan. 97-yil Nexa 1. Stok holatda. Idealni saqlangan. Bamferni ko'rasizlarmi? Birinchi mashinaga bamfer chiqqan, keyin uje matvilashgan bamferlar. Menimcha bu mashina sanoqli bo'lsa kerak o'zi. Diski balonlari ham radnoy. Radnoy, mashina radnoy. Ichlariga nima gap, ichiga qarang. O, yengimi mashina, yengi ekan gap yo'q, lekin bor-ku. Mana ularni qaranglar, Bakuda pavotniklari ham krilovda chiqqan birinchi bo'lib. GLE degani super, eng superi GLE bo'lardi. GLE anaqa bo'lardi, prostoy bo'lardi. O'shaning eng super varianti ekan. Mashina necha ming yurgan deb o'ylaysizlar? Bunaqa yozuvlarni qaranglar. Mana Nexa, Devo, orqa faralarni qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas, bor-u mashina atiga. Buni qarang. Gap yo'q, lekin mashina bor-u. Yengigan, bunaqasini ko'rmadim, bor-u. 97 bo'lsa necha yil bo'lgan bo'ladi? 23 yillik mashina. 23 yil mashinani bunaqa holatda saqlash uchun uyga kom qo'yish kerak-da, ko'milgan bu mashina bor-u. Mana bular qarang. Mana qarang. Ko'chirmay qo'ya qolinglar. Gap yo'q bor-u lekin. Salonlarni ko'rsataman hozir sizlarga bitta. Salonni ko'rsataman, keyin motorni ko'rsataman. Xo'p. Mashinadan bor-u hidi kelyapti. Mashinani hidi kelyapti. Realni. Mashinani hidi kelyapti. Mana obshipkalari. Mana ključatlari. Mana qaranglar, matri. Salafallarni qara. Mana ularni qara. Aha. Gap bo'lishi mumkin emas. Sideniyalarni qaranglar. Mashina vayrulini qaranglar. Buni ozgina yaltiratib qo'yishdi. Mashina qancha yurgan? 49700 km yurgan mashina ekan. Endi 23 yilda nonponga chiqib kelsa ham o'zi 50 ming bo'lib qoladi de mashina. Faqat nonga chiqqan bo'lsa kerak bu mashina. Mana qarang, maytfonni qaranglar, maytfonni. Zamoklarni qaranglar. Kalitini qaraydi, kalitini. Mashina. Qaranglar bo'lib qoldimi o'zimi? U nimadir ishladi orqada. Mana. Ay, mayfonni o'chirib yuboringchi. Hoppa. Gapi. Orqa kolonkalarni ko'ramiz. Hop, orqa eshiklari, orqa pataloglari. Hop, kolonkalari. Bunaqa mashina anchadan beri ko'rmadim. To'g'risi mandan bir achishga 8 yosh kichkina. Motorini ko'ramiz endi bitta motorini. Motor bularda sons motor chiqqan, chunki birinchi Nexa sons motorda chiqqan, keyin uje dons bo'lgan, keyin 1.6 bo'lgan mana. Motorlari yangi turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Yengi, tramulyor. Injektor. Xullas, mashina 23 yillik mashina, lekin yengi mashina. Ancha yil yashab qo'yibdi. Skorostlarini qaranglar, matri. Matri bo'lib turibdi skorostlari. Marda cho'zdi. Voy. Serizni kinishkiga nima deysizlar? Serizni kinishkiga. Uzdevo bo'lgan ekan u paytda. GM bo'ldi, keyin Uz Avtomotors bo'ldi. U paytda mana Uzdevo Auto bo'lgan ekan. Mana u paytda bunaqa krilcha yozilgan ekan. Inglizcha emas ekan. Nexa. Gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, mashinaga deb baho berib qo'yasizlar. Mana 12 manimcha bu mashinani olgan odamga podarka qilishgan bo'lsa kerak. Mashinaga bitta baho berib qo'yasizlar. Bunaqa stok holatda turgan Nexa'ni anchadan beri ko'rmadim. Xullas, content deydi. Bu mashina content.
Xullas mana shu mashinam sotilib otdi. Variantga ham beriladi. Esi cho, telefon raqam qoldiramiz, bemalol telefon qilib aloqa chiqishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Mashinaga bitta baho beramiz. Like.